Assalomu alaykum barcha yurtdoshlarga. Bugungi mana savdolashtirish marosimimiz boshlandi. Xudo xolisa savdolashtirish marosimida butun mahalla shu yerda mana savdolashtirilyapti. Allohim sizlarga shunaqa kunlarga kelib, mashinalarda mana shavlalar yeb, ertaga mana oshlar yeyish hammaga barcha yurtdoshlarga Alloh nasib qilsin. İnşallah bugün erta sizlar shularni kutamiz. Videolarimiz sizlarga yoqib qolayotgan bo'lsa, like qilishni ayamaysizlar degan umiddaman. Hormaylar-ku akalar. Bugun mana savdolashtdik yana. Keyingi yilga hammamiz shunaqa bo'lib qatorimizdan kam qilmasin ha. Alloh yetkazib olsin barchani. 80 to'rlar mana xizmatda ekan. Alloh rozi bo'lsin. Stoldan bitta olayotganlar-da. To'g'ri ekan, mana shu ekan. Assalomu alaykum. Bayramingiz bilan. Yaxshimisizlar? Bayramingiz bilan akam. Navro'zlar bilan ochilib sochilib yuraveringlar. Bir yerda yursin oshib. Assalomu alaykum. Bayramingiz bilan. Rahmat. Baraka top. Shersiga nima u? Qaqirib ketyapsiz aka? O sizni ko'rib turishadi. Chetdagilar, ha. Panikka deb qo'ying aka. Mana povur akalar. Mana Muali Homid bilan jo'ralari. Homiychilar bular. Joninglar sog' bo'lsin. Bayraminglar bilan barchalarni shavla bo'lyapti mana o'rtoqlar. Chiroyli bo'lib kelinglar mana. Qo'y go'shtigami aka? Aha. Assalomu alaykum. Povur akalar. Siz aka charchamang aka. Elda yurtkoriga yarab yuravering. Joningiz sog' bo'lsin aka. Bayramingiz bilan. Rossiyadagilar kiloringlar, savdolar pishlarchalar. Koreyadagilar ham kelaversin. Hacıge? Kollar yuvarlak ama. Dur bana. Kile atın. Sayıda şeyle. Allah kana. Allah.
Bilamiz bu yerda. Yuring, Boburjon, qani yura ol. Qo'shgan. Ha, men ishlarim bor hozir. Tayyorlaydigan ishlar. Ishlari bor. Ne bu yerde var değil mi? Görmedin mi dedi. Çaylar, çaylar. Bir gün bak. Selamünaleyküm. İnşallah kelinglar. Birga Adam aka. 67. Rohat aka. 460. Olarsinmi? Olarsinmi? Qarab 03. Sharish musofir. O'tamiz, o'tamiz. O'yinib ketadimi? Mirzolim yaxshi o'ynadi. Qaling. Shahlar masak mana men qo'shildim men qo'yaman abchalarga. İçki sovardı. Abdurahmon. Tamam shaylarni og'zidan urib olib ber. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء سبحان ربك آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تلاوة القرآن بسم الله الرحمن راشدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام الله. اللهم مغفرتك وصوم من ذنوبي ورحمتك الإيمان. اللهم اغفر لوالدي والأسرة والجميع والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفع الدرجات يا قاضي الحاجات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Parvardigara dünyadaki insanlar Allah dergahında kabul etsin. Ve maksat kıymetli Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Parvardigara Allah'ın bizi feyzi bereket versin. Amin. Ve selamaniyete geçsallah dökücü mihvalacılar kudret olaylarla nasipsin. Yani köken avlad acalarımız caylan cennetten kısın. Onun muhasebatlarını asan kısın. Bu yolda hareket eden barçalarını Allah'ın kuvvet versin, yar meraklar olsun. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve alihi ve ashabı ecmaîn. Rahmetli. Ben şu derviş hanımını teşkil kılacağım, Mehmet Kerim Hoca'yım. İkisine hakkıya dua kılıyorduk. Aldığın divana böyle eşiğimizi gülerdik. Kim bir kilo gülüş ederdi, kim aksa verirdi, kim nam verirdi, kim pul verirdi. Xudoga şükür Hoca'yım başçılığında ben şu 5-10 yıldan beri şu işler bol geliyor. Şu Hoca'yım hakkıya dua kılıyorduk. Bu o'tmishdosh musulmon avlodlarimiz bizga qoldirgan merosiydi. Buni haqiqiy bajarilishini Hojagam birinchi bo'lib boshlab bizga qilsa bo'ladi deb birinchi tashabbus bilan boshlagan. Va bugungi kelgusi shakllanib chiroyli bir insonlar bo'ldi. Allohim Hojagamni ham umrini uzoq o'stirsin, xonadonlar obod bo'lsin. Xalqimizga xizmatlarni qilib yuradi. Xizmatlarda Alloh o'zi madadkor yordamchi bo'lsin. Farzandlari safarda yuradi. Allohim safarda nima maqsadga erishsa Alloh maqsadlarini hosil etsin. Salomat kelishini nasib etsin. Hojagamni umrini uzoq qilsin. Hojalar bilan qo'sha qilsin. Xalqimizga ajrini Alloh ko'paytirib bersin. Bilimlarni ziyoda qilsin. Yurtimiz elimiz tinch bo'lsin. Xalqimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Islomda bardavom hidoyatni barqaror qilsin. Rabbim jiddiga bo'ladigan bu insonni o'zining chiroyli, go'zal bo'lib o'tishligida o'zimiz insonlar Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban Ettik bizi jam tutsun deyish gibi. Himmet versin boylarımızga, hammasiga. Ve yana ertaga Xudo xolasa inshaalloh ertaga. Bunday qo'l ko'tarib chiqadiganlar maqbo'ylar. Ha 27'ga arizani nima? Tayyorlantiringlar, tayyorlanib. Savol. Darrov ertaga qabul qilamiz. Ertagami? Ha, bugun tayyorlab qo'ysa. Olyapsizmi?